ilm-fan mavzusida davom etamiz. Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan respublikamizdagi 88 ta mahalliy oliy ta'lim muassasalarining 2019-2020 yillardagi ilmiy va innovatsion faoliyat natijalari samaradorligi ko'rsatkichlari tahlil qilindi. Sohadagi islohotlar natijasida oliy ta'lim muassasalaridagi ilmiy darajali pedagog xodimlar soni 2019 yilda 11757 nafarni tashkil etgan bo'lsa, 2020 yilda 12929 nafarga yetdi, ya'ni 9%ga oshgan. Ular tarkibidagi 40 yoshgacha bo'lgan olimlar ulushi 20.7%ni tashkil etmoqda. Fan doktori va falsafa doktori dissertatsiyasini himoya qilgan pedagog xodimlar soni 2 yil avval 1293 nafar, 2020 yilda esa 1522 nafar bo'lgan. Ilmiy unvonliklar ko'rsatkichi ham 452 nafarga yoki 9%ga ortgan. Hukumat qaroriga asosan doktorlik dissertatsiyasini muddatidan oldin himoya qilgan 5 ta oliy ta'lim muassasasining 6 nafar doktoranti va ularning ilmiy rahbarlariga 423.8 million so'm miqdordagi mukofot pullari berildi. O'qituvchi va talabalar tomonidan 2019 yilda 282 ta startap loyihalar tayyorlangan bo'lsa, 2020 yilda 539 ta shakllantirilgan. Bundan tashqari Scopus, Web of Science yoki boshqa umumiy e'tirof etilgan indeksatsiyalangan ma'lumotlar bazalaridagi nashrlar soni 2020 yilda 12530 ta tashkil etdi. Bu avvalgi yilga nisbatan 30%ga ko'p demak.